bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah va ssalotu vassalomu alah aabd savol assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh oldingi savollarimga vaqtingizni ayamay javob berganingiz uchun rahmat alloh rozi bo'lsin yana bir savolim yosh oila qurgan yigit qiz ikkalalari ham ishlasa ular shu topgan pullarini qaynona va qaynotasiga berishi shartmi bunda qanday yo'l tutgan ma'qul kelin o'z ehtiyoji uchun ishlatsa menga berasan deyishi joizmi ikkinchi savollari ular alohida yashashsa er xotin kelishib shu pulimizga mashina olamiz deb niyat qilishsa bo'ladimi javob uchun oldindan rahmat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bu savolni asosiy javobiga kirishishimizdan avval bir oz muqaddima qilishimiz kerak ya'ni kelin bilan kuyovni ya'ni er xotinni topgan pullari mablag'larini ota onalar ya'ni qaynota va qaynonalar olishlari yoki ularga to'lig'icha berishlari haqida avvalo shuni bilishimiz kerakki xotinni boqmoq uni nafaqasini ado etmoq erning zimmasidagi vojib amal bo'ladi alloh taolo biz mo'min musulmonlarga oila qurar ekanmiz undagi barcha ahkomlarni to'lig'icha o'zini oyati karimasida bayon etgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'lsalar ana shu oyati karimalarni tafsirini o'zlarini hadis shariflarida bayon etib uni hayotga tadbig'ini ham talim berganlar alloh taolo oyati karimasida auzu billahi mina shayt ya'ni erkaklar ayollar uchun mas'uldirlar ya'ni rahbardirlar alloh taolo ularni ba'zilarni ba'zilaridan ko'ra fazilatliroq qilib yaratganligi tufayli va erkaklar o'z molu dunyolaridan ahl er, ahli ayollariga sarfu xarajat qilganliklari sababli degan ushbu oyati karimaga muvofiq har bir uylangan er o'zining nikohi ostidagi ahli ayolini moddiy moliyaviy barcha sarfu xarajatlarini ko'tarishligi uning vazifasidir shundan kelib chiqib demak kelin mobodo erning ruxsati ila shariat ruxsat bergan biror bir tirikchilikning manbasi kasb va hunar bilan shug'ullanayotgan bo'lsa uning topgan mablag'ini na er va na qaynona va na qaynota zo'rlab talab qilib yoki taklif qilib ham olib qo'yishga umuman mutlaqo haqqilari yo'q biz buni kelin bilan qaynonalarni o'rtasiga nizo solish uchun yoki qandaydir kelishmovchiliklarni keltirib chiqarish uchun aytayotganimiz yo'q biz shariat nuqtai nazaridan haqqi huquqlari to'g'risida gapirib o'tyapmiz haqqi huquqidan kimdir voz kechsa albatta bu o'zining xohishi ammo qaynonalar qaynotalar yoki erlar shuni bilib qo'yishlari kerakki er o'zini xotinini qaynota qaynona esa kelinining ishlab işte topgan pulida zarracha ularni haqqi yo'q agar kelin yoki xotin o'z ixtiyori bilan eriga yoki qaynona va qaynotasiga ehson sifatida himmat qilib yordam bersa ro'zg'orni tebratishga hamkorlik qilib ko'mak beradigan bo'lsa unda o'zini xohishi unda ehson qilganni savobini oladi ajrini mukofotini inshaalloh qo'lga kiritadi ammo ishlab topganim o'zimniki desa mutlaqo undan biror chaqasini hech kim olib qo'yishga haqqi yo'q yana shuni ham aytib o'tishimiz kerakki ayol kishi ishlashi uchun albatta erni roziligi kerak erning izni kerak erni izni bo'lganda ham shariatga muvofiq joyda ishlashi e'tiborga olinadi agar shariatga xilof bo'lgan joyda xotin kishi ishlab tirikchilik qilib pul topmoqchi bo'lsa er izn bersa ham uning izni o'tmaydi chunki gunohi masiyatda na erga va na boshqalarga itoat etishlik yo'q demak ayol kishini ishlashi uchun ikkita narsa shart qilinadi avvalo shariatning ahkomlariga muvofiq holatda tirikchilikni biror bir yo'nalishini topish tanlashi kerak ikkinchidan albatta eri izn berishi kerak er izn berganda ham mabodo ishlab topadigan pulingni ellik foizi yoki falonchasi menga bo'ladi degan shartni qo'yishga ham mutlaqo haqqi yo'q bu savolda aytilganidek agar er xotin ishlab işte pul topadigan bo'lsa qaynona va qaynota ularni olib qo'yishga haqqi yo'q bu xotinga nisbatan ammo ota ona ya'ni o'zini o'g'lini bemalol ishlab işte topganini olishi mumkin zotan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam anta va maluka li abika deganlar ya'ni bir farzand kelib o'zini mablag'ini ota onasi olib qo'yayotganligi to'g'risida so'raganda payg'ambarimiz payg'mbarimiz aalam aytganlarki seni o'zing ham topgan molu dunyoing ham ota onangniki deganlar mana shu ma'noda marhamat qaynota bilan qaynona o'zining o'g'li ishlab topgan mablag'ini hattoki o'g'lidan so'ramasdan ham olishlari va ishlatishlari sarf qilishlari mumkin lekin kelinining ishlab topgan mablag'iga hech qachon tajovuz qilolmaydi unga aralasha olmaydi va hattoki bu borada talab ham taklif ham qila olmaydi chunki yana bir qancha oyati karimalarda xotinning barcha sarfu xarajatlari erni zimmasida ekanligini quyidagicha marhamat qilinadi auzu billahi shaytonir ularni yaxshilab yedirib kiyintirish otaning zimmasidadir deydi demak oiladagi barcha sarfu xarajatlar nafaqat ayolni o'ziniki balki farzandu zurriyotlarning ham barcha sarfu xarajatlari otaning zimmasida bo'ladi shundoq ekan onaning zimmasida mutlaqo moliyaviy xarajatlar sarflar yo'q u o'zi ishlab işte, topgan pulini shaxsiy mulki bo'lganligi tufayli o'zi saqlashi jamg'arishi to'plashi va shariatga muvofiq joyga bemalol ishlatishi yoki biror narsa xarid qilib sotib olib ro'zg'origa ishlatish ham mumkin yoki o'zining shaxsiy manfaatlari uchun ham ishlatsa bo'laveradi endi er xotinni boqar ekan albatta bu borada ayollar ham goho haddidan oshib erlardan ularning imkoniyati bo'lmagan narsani ham talab qilish holatlari yo'q emas bu borada alloh taolo aytadiki auzu billahi mina shayton boy kishi o'z boyligidan nafaqa bersin kimning rizqi tang qilingan kambag'al bo'lsa u holda olloh unga ato etgan narsadan holiga yarasha nafaqa bersin deydi demak er tasavvur qilaylik boy badavlat inson bo'lsa xotinini ham boyvachcha qilib boqishi kerak unga sarfu xarajat qilishi kerak agar o'rtaxol bo'lsa ahli ayoliga nisbatan ham o'rtaxollarning imkoniyatidan kelib chiqib nafaqasini ado etishi shart bo'ladi agarda kambag'al yo'qsil miskin bo'ladigan bo'lsachi bunda ham o'zining holiga yarasha ahili ayoliga nafaqa berishi e, mumkin bo'ladi va majburiyati bo'ladi demak ayollar ham haddidan oshib erlaridan chegaradan chiqqan holatda ba'zi bir narsalarni orzu havaslarini talab qilaverishlari bu borada injiqlik qilishlari eriga o'qtin o'qtin uni ziqnalikda uni xasislikda yoki ishlab işte, pul topmaslikda ayblayverishlari durust emas chunki er ham har taraflama harakat qilib mehnat qilib tirishib kasb hunar bilan shug'ullanib turgan bo'lsayu topayotganida qandaydir baraka bo'lmaydigan bo'lsa erni bu borada qiynamaslik kerak balki ahli ayoli ham duoyi xayri bilan mustahkam qanoati bilan hayosi bilan sabri bilan eriga yordam bersa inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahobi ikromlar so'raganlar ekanlarki xotinlarimizni bizda nima haqqi bor deb shunda u zot yeganingizda uni ham yedirmog'ingiz kiyganingizda kiydirmog'ingiz yuziga urmaslik va qabiq so'zlar bilan haqorat qilmaslik arazlashganda esa uydan chiqmagan holda o'rinni boshqa qilib yotmoqlik degan ekanlar demak mana ayollarni qariyb barcha xarajatlari yeyishlari ichishlari kiyinishlari boshpanalari hammasi erning zimmasida bo'lar ekan shundoq bo'lganligi sababli ham er xotindan hech qanday moddiy biror bir manfaatdor bo'lishi mumkin emas agar ayolning o'zi o'z ixtiyori bilan himmat qilib yordam bermaydigan bo'lsa endi savolning ikkinchi bo'limi u ham bo'lsa er xotin o'zlari ishlab topib Ki, yukarıda, bilen, da, bir joyga jamg'arma hosil qilyaptilarki kelajakda mashina olamiz deb bunda ham yuqorida bu savolga ham deyarli javob berib o'tildi agar xotin o'zini himmati bilan erga yordam berish ma'nosida ro'zg'orda bir markab bo'lsin bir ulov bo'lsin ro'zg'orimizni og'irini yengil qiladi degan ma'noda eriga yordam qilib ishlab topayotgan mablag'idan mashina olishi uchun yordam bersa bosh ustiga osh bo'lsin er bemalol uni iste'mol qilishi mumkin foydalanishi mumkin lekin agar mabodo ayol bu borada mening mas'uliyatim yo'q meni bu borada hech qanday javobgarligim yo'q marhamat qilib siz meni olgansiz o'zingiz ishlab topgan mablag'ingizdan ulov olasizmi boshqa narsa olasizmi bu sizni xohishingiz lekin mening xususiy mol mulkimga boyligimga hech qanday daxl qilmang aralashmang desa ham xotinni o'zini haqqi bor alhamdulillah bizlarning yurtimizda ahli ayollarimiz o'ta tarbiyali bo'lganliklari sababli bu borada hech qachon er bilan talashmaydi molu dunyo orqali nizoga bormaydi balki topganlarini o'rtaga tashlaydi doimo ittifoqchilik bilan mehr oqibat bilan bir birlariga muomala munosabatda bo'lishadi hattoki ro'zg'ordagi barcha moliyaviy va moddiy to'lovlarni ham xarajatlarni ham ayollar ko'pincha erlariga yordam berishi bu ayollarimiz tarafidan ko'rsatiladigan himmat ular tarafidan ko'rsatilayotgan saxovat o'laroq baholanadi albatta o'rtadagi mehr oqibat muhabbat esa oilada baraka olib keladi aytmoqchimizki haq huquqlarni shar'iy holatda biz bayon etdik lekin huquqlarni talab qilib olishdan ko'ra inson himmat qilgani yaxshi yordam bergani yaxshi ko'mak qo'lini cho'zishi yanada yaxshiroq bo'ladi vallohu alam bis savob